O'zbekiston prezidentining qarorlari asosida chet elda, ya'ni Yevropada, Portugaliya, Germaniyada nevrologiya sohasini, neurokineziologiya, ya'ni insonning harakatini o'rganuvchi fan, neurofiziologiya insonning tanasidagi fiziologiyasini, nerv impulslarini normal holatda ishlashiga sabab bo'ladigan fan o'rganiladi va moslashtiriladi hozirgi zamonga. İnsan tanasidagi mushaklarini, bo'g'inlarini bu operatsiyasiz, dorisiz natural holatda insonni organizmini o'zini qayta tiklab oladi va og'riqli joylar yo'q bo'ladi. Bu asosan Amerikada rivojlanib, keyin yana hozirgi paytda Yevropada juda ko'p qo'llanilmoqda, chunki insonni dorisiz lechenie qilishni yo'lga qo'yadi. Grijalarni, ya'ni umurtqa pog'onasi orasidagi fibrozni disklarni chiqib olib, bosh miyani siqib qo'yib, grija hosil qilib, ko'p og'irliklar keltirib chiqadi inson tanasida. Keyin bu holatlarni operatsiya holatiga olib kelib qo'yadi. Insonni mana shu holatidan ochib ketadigan metodika deylik. Shuni mana O'zbekistonga olib kelishga muvaffaq bo'ldik. Mana O'zbekistonda, Toshkentda Yunusobod dahasida, Yunusobod rayonida ochib, shu yerda ishga tushirib, reabilitatsiya klinikasini ochishlikka muvaffaq bo'ldik. Siz nima bezovta qilyapsiz? Bu yerda og'riq bor. Qattiq og'riyapti. Shu og'riqni. Qaysi holatda og'riydi sizga? O'tirganingizda, yotganingizda yoki yurayotganingizdami, harakatdami? Engashganingizdami? Engashganda. Asosan engashganingizda. Turib yursangiz og'rimaydi. Yana qanaqa holatda? Uxlaganingizda og'riq bilan turasizmi ertalab? Yo'q. Faqat o'sha harakatda og'riydi. Mana. Mana e'tibor beramiz. Biz hozir sizga ko'rsatamiz qanaqa holatdalar. Bu kalla egilgan oldinga. Quloqda mana o'ng quloq sal ko'tarilgan. O'ng yelka juda ham balandda. Proporsiya buzilgan. Ya'ni proporsional emas. Ko'tarilyapti mana o'ng yelka. Bitta qanaqadir narushkini bo'lgan, shuni topishimiz kerak. Tazoviy krilo deymiz, mana qanotlar. Qo'ysak, bu o'ng qo'lim balandda. Proporsional emas. Orqada e'tibor beradigan bo'lsak, mana kristet deylik, mana yamochkalar bo'ladi kristesda. Mana ma'nosi ham o'ng tarafdan baland. Aslida o'zi bir o'rinda, bir xil o'rinda bo'lish kerak. Proporsionalsi yo'qolgan. Nimagadir o'sha sababini topishimiz kerak. Kineziologiya o'sha sababini qidiradi va topib, o'sha sababini lechenie qilinsa, bu yelkalar ham tushadi. Bu beldagi o'ng tarafdagi og'riqlar yo'qolishi boshlaydi. Buni balki oyoqda, stapada bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa tizza va sustavlarida bo'lishi mumkin. Mana hozir e'tibor bersanglar, aslida kalla bosh bunday turishi kerak. Bularda egilib qolgan mana. Yondan qaralsa egilib qoldi, tushib qolgan. Ya'ni orqada, oldinda karotki flexor deymiz, shunaqa mashinalar bor, shular ham ishlamayapti. Shuni belgisi. Ya'ni stapalarda problemalar bor. O'sha problemalarini yo'qotib, bu holatda yo'q bo'lib, mana mana shu proporsional holatga keldi. Yana birta narsa, karotki malo grudnoy deymiz, ya'ni o'g'irli, iltimos. Mana mana shu yerda malo grudnoylar tortilib qolgan. Bu yelka mana bu yerda turishi kerak. Bularda hozir oldinga chiqib ketgan, ya'ni bu malo grudnoylar tortib qolgan. Bu kalechenie deymiz. Shu holatda ham metabolizm odam organizmi metabolizmini buzar ekan. Shularni joy-joyiga kelib korreksiya qilinadi. Kineziologiya sohasi mana mashini asosiy sababini topib turib, sababini davolanadi. O'sha davolangandan keyin bu hozirgi buzilgan holatlar o'z o'rniga qaytadi. Lechenie oxirida. Mana hozir marhamat oyog'ingizni yechib, osmonga qarab yotasiz bu yerga. Tekshirishni boshlaymiz. Qayerdan kelyapti bu holatlar? Nima sabab bo'ldi? Primaya mushsa bidra deymiz, shu mushsani tekshirishga harakat qilamiz mana. Yuqoriga qarshilik qiling, qattiq, maksimalni ko'taring. Mana oyoqda ozgina nagruzkada turganlarda o'z yuklari bilan oyoqda kuchi yo'q, yotganda ham kuchi
yumuşuyor. Kutarın, kattım. On tarafta tonus var. Bunu doğru işlevotkenliğin tekşirip koyalımız. Çeviz provokatı. Kutaramız. On oya doğru işlevot. Çap oyalı küçü yok. Şunu küçüsüzlüğünü, nemeden kevotkenliğini hazır. Test, mesela testleri orkali topamız. Şimdi kollarını tekşirip koyalımız. Bir tane yukarıya. Bir tane. Hoş. Bu içki organlarına bağlı buluşmak. Yani vegetatif nervi sistemiyle şikastlanıyor. Yani içki organlar. Bir mekanikası masas. Delik. Yani provokasyon kıldım hazır. Eğer doğru okuyan olsam bitti. Küçsüzlüğü buladı, yani gepetaniye dediğimizde küçsüz buluşluğu gerek. Lekigen bitti, aksınca küçü buluş gerek. Onu küçü kayıt. Demek içki organında biyomekanikası büzülgün. Şu biyomekanikayı normalleştirsek bu öz küçüge kayıtladı, öz halatıya kayıtıp işleydi. Kegin bu proporsiyonelli bulu taz. Keyin yelkeli o'z holatiga qaytadi. Shuni ko'rib chiqamiz. Qaysi organda narushenie borligini topamiz hozir. Ta. To'g'ri shu yerda. Ta. Çukur nefes alın. Kutarın. Kattım haşalı falan. Yaş. Çüzün yaş. Taptık. Yani o şey yoğun içek atrafı da spazmla payda bugün oşanı paske tartışmamız gerekiyor. Çünkü nefes alırken payıtlar öde. Hani? Çıkazın. Yani? Çıkazın. Nefes alın. Çıkazın. Nefes alın. Çıkazın. Nefes alın. Bir tane. Yaşı. Ana şu gepataniye bugün, slabi bugün maşısalı geldim o halatı giyiyorum. Hani kutarın kattım, karşılığı kılın kolun. Yaşı. Hani şimdi onun yüzünden tırp koyayım. Bir dakika. Oyağız kıymasıyız ama da hazırca. Doğru, turunç hani koramız. Etibar belli vatken basa, malum bir kısmı bana malum bir faizde pasaydı diyelim gelin. Yine bir yerde disfunksiyon bugün arkada şu şerçeği şey mesela var. Lapatanın stabilizasyonu, kureyini stabilizasyonu kılırken mesela var. O şöyle küçüksüzlenip bugün. Bana bazı kursatamız. Bu yerde lapatanı stabilizasyon kılıp tartıp stabilizasyon kılırken mesela bir de boşaşlığı var. Şöyle disfunksiyada. Şöyle tapıp az test kılıp koyalımız. Boş izi bunun başında o şey. Şimdi oraya nasıl yandı. Kaptım kılın. O izi tartın. Kol izi. Yok. Bir o taraf. Bu izi. Tartın. Tak. Bir o tarafta. O zizgi tak. Bir o da işle var. Normal falan. Bir o işlem yaptı. Ama işte birbirinden ota diyen. Yani
ulanadigan miyofasiya va mihsani o'tishli uchrashadigan joylari bor. Mana shu yerda ya'ni spaykalar bo'lib qoladi. Rastejeniyalar bo'lib qoladi. O'shalarni ko'ramiz. Agar shu yerda bo'ladigan bo'lsa, demak biz to'g'ri topdik, bitta kuch hosil bo'ladi. Kuchayadi shu misol. O'zingizga. To'g'ri qiling. Mana shu o'zingizga topgan. Dan to'g'ri topdik. Mana bir muncha e'tibor beraylik. Bir muncha. Yelkalar tushishni boshladi. Ya'ni shu yerda yana bitta narsaga e'tibor beramiz. Sinergist, agonist, antagonist degan narsalar bor. Buni vrachlarimiz yaxshi bilishadilar. Yana bitta sinergist bu yerda zubcha temirchisi bo'lishi mumkin. O'sha 3 qismi, yuqori qismi, o'rta qismi, tek qismlari. Shularni yana provokatsiya qilib turib tekshirib ko'ramiz. Ko'taring yuqoriga qattim. Ko'taring. Ko'taring. Ya'ni bu sinergistlar ham bunga aloqador ekan. Ya'ni bularni mana shu atroflarini yaxshilab o'qilanib spaykalar olinsa o'z joyiga qaytadi. Qarshilik. Yaxshi. O'g'irli. To'g'riga qatdi. Qatdi. Yana e'tibor beramiz hozir tazzi qanotlariga. Agar e'tibor berayotgan bo'lsak, bir muncha tushdi. Oddiy bir osha ichki organni sozlashlik va o'ng tarafdagi zubcha temirchisalar mana shu shirchayishi zubcha temirchisi shirchayishi masalani normal holatga keltirishi hisobiga yelka tushib tazzi to'g'ri bo'lishligiga sabab bo'ladi. Mana bu yerga o'g'irlasiz uzr yana va eng asosiysi boshida turganlarida qo'llarida kuch yo'q edi. Mana hozir kuchlari qaytib, butkul qaytdi. Sezyapsizmi? Og'riqlarni qisqalish, og'riqlar yo'qolishi boshlaydi. Mana shu bo'yin engishli yo'q bo'lishi uchun stepan trenirovka qilish kerak. Yarim oy shaklidagi nestoychiy apora deydi ruschalar. O'shanda mashq qilib 4 minut, 4 minut 3 mahalda qilsangiz, bir haftaning ichida mana shu korotka flexorlar bor. O'shalar ishlab ketishini hisobiga bo'yin o'z joyiga kelib, to'g'ri holatda fiziologiyaga qaytadi. Bu deysiz. Keyin og'riqlar yo'q bo'ladi, nafas yo'llari ochilib, to'g'ri holatga keladi hammasi. Mana hozir e'tibor beringlar, pastda 95% ga tushdi mana. Yelka. Orqangiz o'g'rasimda. Kureylarni joylashishi mana. Pastda to'g'ri bo'ldi. Burchaklar. Yelkalar. Yana bitta bir muammo bor bu yerda. Mana shu malik grudnoylarni tortishlik kerak. Shunda bo'ldi. O'z holatiga keladi. Og'riqlar ham yo'qoladi. Mana e'tibor beramiz, bu yoqqa yana ekranga qarang iltimos. Mana e'tibor berilsa, bitta o'rimiga qaytdi. Eng asosiysi fiziologik kuchlar o'z holatiga qaytdi mana. Kuchi bor, kuchi yo'q edi umuman, to'g'rimi? Xo'p, bo'sh qo'ying. Endi oldinga. Endi patsientimizga iltimos qilamiz, sal sakrab ko'ring, ozgina nagruzka bitsa, sal. Bo'ladi. Agar to'g'ri qilgan bo'lsak, kuch o'z holatida qoladi. Ana, yordam beribdi bizani. Lechenyamiz. Bunisini ham ko'ramiz. Yana yotqizgan holatda ko'ramiz. Yotgan holatda nagruzka olinadi. Nagruzka yo'q bo'lgan paytda ham boshida kuchi bo'lmadi. Endi shular hammasini tekshirib chiqamiz. Kuch keldimi yo'q. Qarshilik qiling. Qatdim. Kuchi bor. Qatdim.
Yaxşı. Qarşılıq qılın. Yaxşı. Qarşılıq qılın. Qarşılıq qılın. Demə yaxşı. Pəsnişni pavzdoshni qoramız indi. Kotanı yuxarıya qatdım. Yana kotari. Qatdım kotari. Qarşıda. Juda ham yaxshi. Endi lateralni stabilizatorlarni ko'ramiz. Bitani yonga. Qatdım. Bu ikki stimuldan keyin agar qush bo'lib qolsa, skeletiy problemalar bo'lmaydi, yashiringan holatdagi problemalar bo'lmaydi. Kuch. Yetari. Mana bosh holatiga keldi. Oddiy mana mishni testini ko'rsatdi. Ichki organda vegetativni nervni sistema, o'sha stabilizatsiya, uchaylarni stabilizatsiya qilib turadigan, yog'on ichini tortib turadigan o'sha mishchalarimiz bor. Hamma ko'pchilikni tomini bilganlar bilishadi. O'shalar tortilib qolgan. Yuqoriga tortilib qolgan. Shuni hisobiga innervatsiya chap tarafi kuchini olib qo'ygan. O'shaning uchun tas qiyshaygan. Hozir o'z o'rniga keldi, og'riqlar yo'q. Yurib ko'ring. Engashib ko'ring. Bemalol engashyapsizmi? Eng asosiysi mana hozir 95%ga, ya'ni bu 95% deganimiz 100%ga kelish kerak aslida, lekin yana bir muolajalar o'tkaziladi. Albatta, muolajaki bu malogrudnoy mana 3ta shoxli mashchalar bor. 3-chi, 4-chi, 5-chi qovurg'aga ulanadi. Shularni tortish kerak, ya'ni cho'ziladi. O'zini muolajasi bor, shuni qilingandan keyin bu yerga to'liq tushadi, ya'ni 5% tushadi. To'g'ri, ko'tarildi. Mana ularni problemalarini topdik. Xudoga shukr, mana fiziologik o'z holatlariga qaytdilar. Ya'ni taz va krilya o'zini o'rnida mana bitta o'rimingda, yelkalar o'zini o'rimiga keldi. Bir 5% u mana mashinistani joyiga keltirganimizdan keyin 100%ga tushadi. Bo'yinni engashishligi esa Stefan, yarım oy shaklidagi nisochka apparatda 4 minut 4 minut ustida tursangiz, o'shanda yo'q bo'lib ketadi, bola ishga tushib, to'g'ri holatga qaytadi. Uni yana tushuntiramiz, qana qilish kerak, nima qilish kerak, qatdan olish kerak shu yarim maylalarni. Xo'p, yordam beramiz. Shu, endi hozir fiziologini tekshiramiz. Oxirgi diagnostikamiz aniqlik kiritadigan o'z holatingizga qaytdingiz, fiziologiyangiz o'z o'rnida bo'lishi kerak. Ya'ni patterni shak deymiz, shak qiling. Mana bu bizni fiziologiyamiz. O'z o'rnida bo'lish kerak, kuch bo'lish kerak aslida. Bor. Miyoda. Yo'q. Bu to'g'ri ishlayapti. Almashtiring. Endi chap tarafni ko'ramiz. Mana bunday. Yuqoriga. Fiziologiyalarda o'z holatiga qaytdi. Og'riqlar qanaqa? Og'riqlar yaxshimi, yengil bo'ldingizmi? Sağ olun. Kasal bo'lmang. O'zingiz ko'rganingizdek, patsientga qanaqa lechenie qildik? Bu yangi metodika, bu neurologiyadagi neurokineziologiya fani, ya'ni neurologiyani o'sha insonni fiziologiyasini o'z o'rniga qo'yib, hozirgi zamonga moslaydi. Ya'ni tez sozlaydi periferik impulslarni, insonning tanasidagi impulslarni. Men bu kelganimga hozir 5 kun bo'ldi. Qo'lim ko'tarilmasdi. Hozir Xudoga shukr 5 kun davomida bola ancha ana qilishdi, yordamlik tegishdi, qo'lim ko'tarilyapti. Bundan oldin boshqa joylarga, ancha joylarga borib qatnadim, boshqa qilib. Ancha muncha dori-darmon qilishdi. Foydasi bo'lmadi. Bu yerda 3 kunda foydasi bo'ldi. 3-chi kun qo'lim ko'tarildi. 4-chi, 5-chi kun muolaja qilishyapti, hammasi yaxshi. Xudoga shukr. Ancha qo'llarim harakatga keldi, qo'llarim ishlayapti. Yillar davomida o'z kasalligiga javob topolmayotgan insonlarga shu kungacha ko'p insonlarga yordam bera oldik. Agar kimgadir yordam kerak bo'ladigan bo'lsa, biz tayyormiz, xursand bo'lamiz agar yordamimiz tegsa. Bu kineziologiya bu meditsinaning kelajagi deb bilaman. Men o'zim shaxsan o'zim
Lekin mana boshqa demak kinezologiya mutaxassislari ham mana shu narsani aytishdiki, "Это будущее медицины" deyishdi. Bu narsa O'zbekiston endi rivojlanyapti, endi kirib keldi. Demak, Qozog'istonda, Qirg'izistonda, Rossiyada, Yevropalarda bu narsa yaxshi rivojlangan. Nima demoqchiman? Mani demak har kundagi demak kasallarni ko'rishda, ularni davolashda bu kinezolog men uchun juda ham qo'l kelyapti. Ya'ni kasallik sababi qayerdan va qaysi tomondan demak bemorni davolash savoli yo'nalishi men aniq tiniq mana shu narsani kinezolog orqali men o'rganyapman, bilyapman, tushunyapman. Neurokinezologiyaning yangi metodikasini kurslarini ochishga muvaffaq bo'ldik va yangi grupp ochib, shu gruppada yangi 10 tadan ortiq shogirdlar ham yetishib chiqishdi. Yana o'rganish uchun, shu sohani bilim olish uchun qiziquvchilar bo'lsa, telefon raqamlarimizga murojaat qilib, bemalol yozilishingiz mumkin. Asosiy maqsadimiz ko'pchilikka yordam berishlik. Bu hozirgi kunda juda ham dolzarb bo'lib turgan masala. Oldingi klassik uslublarda hal qilinolmayotgan masalalarni, ya'ni insonni muammolarni hal qilib bera olmasdik, hozirgi kunga kelib mana shu metodika orqali, yangi metodika orqali tez vaqt ichida, qisqa vaqt ichida hal qilib, yana o'zini insonni o'z holatiga, organizmini o'z holatiga ishlashiga muvaffaqiyat qozonib yordam berishga muvaffaq bo'lyapmiz. Shuning uchun agar o'rganish uchun qiziquvchilar bo'lsa, albatta murojaat qilinglar. Men bu kurslardan juda ham katta foyda oldim. Ya'ni endi hozir birinchi kursini boshladik. Yana bir nechta kurslar bor, o'shalarni o'qib o'rganamiz. Sizlarni ham shu demak kurslarga yozilishingizni, shu narsani o'rganishingizni va demak insonlarga yordam berishingizni so'rar edim. Demak, men juda ham bu sohani yaxshiligini, ya'ni meditsinani, tibbiyotni kelajakligini yana bir bor ta'kidlab o'taman. Bir boringiz uchun rahmat.